Ayni mavzuni davom ettiramiz. Davlat hamma vaqt ma'naviyatning bosh homiysi bo'lmog'i zarur. Mamlakatimizni 2017-2021 yillarda rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasida belgilab berilgan vazifalar ayni shu tamoyilni ifoda etadi. Shuningdek, prezidentimizning 2017 yil avgustda O'zbekiston ijodkor ziyolilari bilan uchrashuvda ilgari surilgan vazifalar ijrosi yuzasidan muhim hujjatlar qabul qilinmoqda. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ulardan biri. Ushbu tarixiy hujjat qabul qilinishi munosabati bilan O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida tadbir tashkil etildi. Muhtaram prezidentimizni kecha chiqqan qarorlari mamlakat yozuvchilar tashkilotini bundan keyingi keng miqyosdagi vazifalarini belgilab berdi. Biz bu qarorni va unda qo'yilgan vazifalarni juda katta xursandchilik bilan kutib oldik va butun yuragimizdagi o'ylab yurgan fikrlarimizni bu qarorda juda teran tarzda, zamonaviy bir tarzda, amaliy ahamiyatini ko'zlagan tarzda bayon qilinganligini ko'rib quvondim. Endi yozuvchilar uyushmasi bu qarorlardan keyin, ayniqsa yozuvchilar uyushmasi faoliyatini takomillashtirish haqidagi qarordan keyin eskicha bo'lib qololmaydi. Eskicha yo'lda, eskicha ustav bilan, eskicha dastur bilan, eskicha qaraz bilan ishlolmaydi endi. Mana bu yangi vazifalar oldimizga ko'ndalang qo'yildi. Bular hammasi ijodkorlikning mohiyatini hisobga olib qo'yilgan vazifalar. Xalq badiiy ma'naviy olamining namoyondalari, xassos ijodkorlar qalbining tub-tubidagi orzulari ro'yobi karnay-surnay sadolari ostida erta tongdan barchani yangidan barpo etilgan yozuvchilar uyushmasi binosiga chorladi. Prezidentimizning O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida qayd etilganidek, zamonaviy o'zbek adabiyotining bugungi taraqqiyotida 80 yildan ziyod tarixga ega bo'lgan mazkur ijodiy tashkilotning munosib o'rni bor. Mustabid tuzum davridagi turli mafkuraviy tazyiqlarga qaramasdan ushbu ijodiy uyushma millatimizning ruhi bo'lgan ona tilimiz, azaliy qadriyatlarimizni saqlab qolish va avlodlarga bezavol yetkazish, yosh iste'dod egalarining salohiyatini ro'yobga chiqarish kabi yo'nalishlarda katta ishlarni amalga oshirdi. Muloqotda ta'kidlanganidek, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zolarining hayotiy manfaatlarini ta'minlash, ularning jamiyat taraqqiyoti uchun beqiyos ahamiyatga ega bo'lgan mashaqqatli ijodiy mehnatini munosib qadrlash, adabiyot va san'at sohasini har tomonlama rivojlantirish, badiiy ijod ahlining jamiyatimiz hayotidagi o'rni va ta'sirini kuchaytirish, iste'dodli yosh ijodkorlarni tizimli asosda tarbiyalash va boshqa o'ta muhim yo'nalishlarda oqsoqlikka yo'l qo'yilayotgan edi. Qaror bilan ijodkorlarning ana shu kabi uzoq yillar davomida orzusiga aylanib kelayotgan ko'plab masalalarga yechim topildi. Ijod ahli hujjatni ko'tarinki ruhda qabul qildi. Ushbu sana esa ramziy ma'noda uyushmaning qayta tug'ilgan kuni sifatida e'tirof etildi. Ayniqsa, imtiyozli ipoteka krediti asosida ijod ahli uchun qurilishi boshlangan uy-joylar, ishlab chiqarish korxonalari bilan madaniyat va san'at tashkilotlari o'rtasida yo'lga qo'yilgan do'stlar klublari, uyushmaning Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlardagi bo'limlariga qo'shimcha shtatlar ajratish borasidagi yangiliklardan ijodkorlarning xursandchiligi cheksiz. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining hududiy bo'limlarida imkoniyat haddan tashqari chegaralangan edi. Bu qaror bilan avvalo qo'shimcha shtatlarni ochilishi, bu qaror bilan demak O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi qoshidagi ijod fondini hududiy bo'limlari tuzilishi, viloyatlarda viloyat hokimlari hududiy bo'limi vasiylik kengashining raisi bo'lishi va o'sha hududlardagi viloyatlardagi oliy o'quv yurtini rektorlari o'rinbosar bo'lishi, bu bilasizmi, juda katta yorug' istiqbolli ko'zlab qilinayotgan imkoniyatlar. Qo'lingda qalaming borligidan, ijodkor ekaningdan iftixor qilasan. Shu bilan birga mazkur hujjat uyushma a'zolarining moddiy va ma'naviy manfaatlarini, mualliflik huquqlarini himoya qilish, ular uchun har tomonlama sharoit yaratib berish, mashaqqatli ijodiy mehnatini adolatli baholashni nazarda tutadi. Samimiy suhbatlar Do'rmon ijod uyidagi bayram dasturxoniga ulanib ketdi. Shu yerning o'zida yozuvchilar uyushmasiga qabul qilingan ijodkorlar
ularga azolik guvohnomalari topshirildi. Ijod ahlining ruhiyatini ko'targan mazkur hujjat sabab qog'ozga tushgan she'r va ashorlar san'atkorlar ijrosida tarannum etildi.